Assalomu alaykum, chorva house obunachilari va chorva ishqibozlari. Mana bugungi hafta kuniga dushanba, 31-iyul oyini oxiri. Bizada sotiladigan 5 dona simental germanskiy g'onajilarimiz bor. 4tasi qochgan, bittasi endi qochadi xudo xolasa 1-2 oylarda. Sotiladigan mana shu 5 dona simental g'onajimizni video obzorini qilib beramiz. Videomiz yoqsa like bosib, kommentariyada o'z fikrlaringizni qoldirishlaringiz mumkin. G'onajim pirvozdoy quloqda sirg'alari bilan turibdi, birkalari bilan mana chiplari bilan. Yoshiga to'lgan. 2 oylik, 2,5 oylik. Shunaqa bo'g'ozlar Joy Veska 400, 380, 450 shunaqa keladi. Videosini yoritib berishga harakat qilamiz sizlarga oldi orqasidan. Shu g'onajilarimiz sotiladi. Bo'ybaslari kelishgan. Mana orqa oldilari, xaltalari, yelinlari. Pirvozdan Germaniyadan kelgan, bir 2 oy bo'lgan kelganiga. Mashlar sotiladi. 5 donasi bir joyda 70 million so'rayamiz. Ozgina kami bor, yog'ini telefon orqali gaplashaveramiz. Manzilimiz Jizzax viloyati. Jizzax shahri o'zida. Kimda kim qiziqsa, mana shu mollarga. Mollarimizda 4ta oyog'i-yu, 7 ishtiyu sog'lomligi hammasiga garantiya 100%. Mana xaltalari, yelinlari ko'rinib, uj mana qo'zg'agan. 3 oylik bo'g'ozlari ham bor ichida. Kelib tekshirib olasizlar. Ichida 3 dona o'zimiz buqamiz yurgan. Hozir ham yurishibdi mana. Tani joni sog' hammasini. Mana xaltalari, yelinlari. Mashlarimiz sotiladi. Video yoqsa bittadan like tayib bosing. 70 million ozgina kami bor o'rtoqlar. Kanalga obuna bo'lganlar, bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yinglar, bittadan like bosib. Juda kelishgan. Germaniyadan kelganiga 2 oy bo'lgan. Mana shularimiz sotiladi xudo xolasa. Mollar 100% sog'lom, yedishtisini ko'rib olib ketaverasizlar. Manzil Jizzaxda. Jizzax shahri o'zida telefon nomerlarini qoldiramiz, opisanida. Cho'p. Mollarga yedishtisiga javob hammasiga. Sog'lom. Yedishtisini ko'rib ovrasizlar mana o'rtoqlar. Bittadan like'ni bosib qo'yinglar o'rtoqlar, yoqqan bo'lsa. Tush.